Andijon moshina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi mashinamiz Captiva 2008-yil ishlab chiqarilgan. Captiva 1 da 2 qilib qo'yishgan ekan, stalnoy svetidan. Yurgani qancha bo'ldi aka bu mashinaning? 153 yurgan. Kraskalari qanaqa aka? Kraskasi 2 qilinganiga oldiga sachilgan. 2 ta krilo kapot. Qolgan joylar tozaradimi? Kamchilik yo'q mashinada? Gazi bormi? Nechta motor? 65 talik propan. 65 talik propan gaz. Nechta so'rayapsiz mashinaga aka? 9300 deb beramiz. 9300 so'ralishga kelishadigan joyi bor. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 94 ko'z bilan 561 567 66 telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotlarni olaverasizlar. Balonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Balonlarga e'tibor bersizlar, yaxshi yangi holatda balonlari tonirovka tortib qo'yishibdi. Buni endi e'tibor bersanglar, o'rindig'i ham mana shu nimasi o'zgartirilganmi, boshqacha ekan chiqqonlari, tablolariga ham e'tibor beringlar. Farqni sezyapsizlar sizlar ham. Hop, Android monitor qo'yib qo'yishgan, avtomat korobka, 3-2 obyomli motorda bo'ladi. 4-chi pakalini o'sha propan gaz qo'yilgan, eshiklari yo'q, shunchaki emas, zavodning o'zini holatda ekan va orqasini ham ko'ramiz. Propani tagida bo'ladi. Katta o'sha 61 litrli propan balon. Orqada mana 3-chi qator o'rindiqlar yotqizib qo'yilgan. Uni ham kerak paytda foydalansalaringiz bo'ladi. Bu mashinani aytib o'tganimizdek, narxini yengiroq qilib beramiz deyapti. Kim shunaqa kapga qidirgan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Aka, narxi necha pul dediz buni? Necha pul dediz? Narxini 9300 dan. 9300 dan o'tib berasiz. Sir bo'lmasa necha pulda bermaysiz, pulni qo'shib beraverasiz. 8.5 ga qo'shib so'rasa beraverasiz. Savdoyingizni bersan aka. Demak, ma'qul kelsa telefon qilib bog'lana olasizlar. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Malibu 1 2012-yil ishlab chiqarilgan 153 ming probel. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Bilaman aka, mashinangiz probellarini bilaman ekan-da. Balonlarga e'tibor bersanglar, ja maqtaydigan holatda emas, lekin egalaridan mashina. Xo'p, salonlarni ko'rib baho berasizlar o'zingizlar. 2-chi pozitsiya mexanika korobka luksus varianti ekan-da bu. Luksus variant. Aka, kraskalari qanaqa buni? Mashinada bor xolos, bolalar chizganda sezib qo'yiling. Bunday maqta chizishgan. Qo'ygan joy tozami? Gazi qanaqa buni aka? Propan gazdi. Kattadan qo'yganmisiz? U orqaga o'sha metanni o'rniga tushadigandan qo'yilgan ekan. Aytib o'tganmiz, egalaridan mana shunaqa maxsus tayyorlanmagan, hamdaqa uyga foydalanib turgan joydan yetib chiqishdi. Moyka bo'yiga qilib asta shuni olib chiqishdi. Aka, buni texnik holati sozmi? Motor, xadovoy, korobka? Hech qanday rasvoti yo'q. Mingsa bo'ldi. Mingsa bo'ldi deng. Necha pul deyapsiz? O'ziga o'xshagan dehqonlarga arzonroq, yengilroq qilib ayting narxini. Rahmat. 11 dan naqd puli bo'lsa o'tib beraman. 11 mingdan ham o'tib berasiz-a? Bozor necha pul beryapti? Bozor 10 ming so'radi. 10 mingga bermayapti. Qo'shib so'rasa beraverasiz. Ha, qo'shib so'rasa beraverasiz. Nomeringizni ayting. 91-li 478 37-31 savdoyingizni bersin aka. Narxlarni, nomerlarini aytib o'tdik. Agar qiziqish sizlar ichki bozori bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib bo'lamiz. O, necha pul puli borga bera olasiz? 5-6 ming dollar puli borga yangi yilgacha ham bera olar ekan, bo'lib to'lashga. Qiziqish sizlar telefon qila olasizlar do'stlar. Bo'lib to'lashga yangi yilgacha. Do'stlar, Andijondan navbatdagi ko'rsatuv mashinamiz 13 yilgi Malibu 1 jemchuk yaltiroq svetda ekan. Balonlari yaxshi, mashina 13 yil ishlab chiqarilgan. Pozitsiyasiga e'tibor bersanglar, 168 ming kilometr yurgan. Xo'p, birinchi pozitsiya aka shunda? 4-chi pakalini gazlari bor. Holatini o'zingizlar ko'rasizlar, baho berasizlar, ma'qul kelsa egalarini, nomerlarini aytib o'tamiz, bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Xo'p, 100 talik 4-chi pakalini metan gaz. Aka, buni motor xadovoylari yaxshimi? Motori yangi bo'ldi. Aha. Xadovoyga qaraganim endi o'zi yuribdi, yaxshi xadovoy. Kamchilik yo'q mashinada? Kamchilik yo'q, xudo xolasa kamchilik yo'q. Kraskalarichi? Kraskasi ikkita joyda petnosi bor. Narxini necha pul dedingiz? 11 ming kam bor deyapsiz. 11 dan beriladigan joy bor, a? Necha beriladigan joy bor? Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 93lik 785 01 15. Demak, qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar aloqa chiqisha oladi. Xudo xolasa. Savdoyingizni bersa. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz ham Malibu 1 2012-yil ishlab chiqarilgan mashina. Nechinchi pozitsiyasi aka bu? 2-chi pozitsiya. Charchamayapsizmi? 2-chi pozitsiya lyukli mexanika korobka. Rangi sichqon svet. Balonlari yaxshi holatda. Yurganini qancha dedingiz?
Yo, mashinani o'zini umumiy probeg qancha? 300 ming yurgan. 300 ming yurgan mashinaga siz 60 ming probegli motor bosib qo'ygansiz. Krasiyasi qayerlarda aka buni? Ikkita oldi krilo i bitta orqa. Uchta kriloda kraska. Xo'p, buni narxi nech pul? 11 ming kami. 11 ming kami bor. Kelishiladi. Kelishiladi. Telefon raqamingizni ayting. 50-50. 501. 501. 0004. 0004 ga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumot olaverasiz. Balonlari yaxshi. Salonlarni ko'rsatdik, orqada gazlarini ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Metan gazlari bor mashinani. 3ta krilosda kraskasi bor. 300 ming umumiy probeg, 0 lekin 60 ming probeglik motor bosib qo'yganmiz deyapti. Aloqaga chiqa olasizlar. Ke, boshqacha-yu? Malibu 2 ni puli yengiroqdan qidirganlar bo'lsa, ko'ringlar-chi, mana shu mashina 2016-yil ishlab chiqarilgan Malibu 2 mashinasi egalaridan aka, o'zlari haydab turgan egalaridan Koreyadan olib keltirganmiz, deyapsizmi? Koreyadan olib keltirgan bu mashinangiz qancha yurdi aka? 97 ming yurgan aka. Yiliga nisbatan vabshe kam aka? Kraskasi 2 orqa krilo. 2ta orqa krilo kraska bor. Bitta eshigida. Bitta eshigida. Bu qanaqa bo'ladi? Turbo bo'ladimi? 1.5 turbo, 97 ming kilometr yurgan. Materialni obshka, materialni chekol bo'ladi, egalari mana qo'ja qilib qo'ygan ekan. Zavodskoy. A, zavodskoy mana shunaqa. Aka, bu boshqacha svetda bo'ladi zavodskoy. Zavodskoy. A, egalari mana zavodskoy deyapti. Fikringlarni kommentariyga yozib qoldinglar. Mana shu narsa zavodskoymi? Malibu minganlar, Malibu haydaganlar tushungan bo'lsa, mana shu narsa zavodskoymi yoki keyin qilinganmi odamlar tomonidan? Fikringlarni kommentariyga yozib qoldiringlar, kutamiz albatta. Xo'p, aka buni yurgani 97 ming deyapsiz. Kamchilik yo'q deyapsiz. Haydashga tayyor deyilyapti. 2 bu 204 emas, 1.5 turbo, amerikanskiy variantlar. Mana orqalari. Kosmetikasi bormadi o'zgina. Menga ko'ringan joyga balonlar yaxshi holatda. Narxi 18.5 so'ralyapti. Kelishlar ham joyi bor. Xo'p, buni bozor necha pul so'rayapti? Necha pulga bermayapsiz? 8 ming 10 ming puli borgan ham 1 yilga kelisha oladi. 8 ming 10 ming puli borga 1 yilga bo'lib to'lasa bera olasiz. Nomeringizni ayting. 94-li. 3ta 0 84 81. 84 81 ga telefon qilib o'zingizdan to'liq ma'lumotni olib so'rang. Savdoingiz bersa, nomerlari, narxlarini aytib o'tdik. Agar qiziquvchilari, ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa, bemalol aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Xo'p, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2008-yil ishlab chiqarilgan Epica mashinasi. Nechinchi paysa aka bu? 3 avtomatmi? 3 avtomat paysasi ekan, lekin mexanika qilingan ekan, to'sqa motor bosilgan mashinaga. Xo'p, ijektirli gazlari bor ekan, 4-chi paketning gazlari bor. Oqqalar. Egalardan mashina. Gazimetan 4-chi paketning. Eldos Muroyev materiallar. Aka, kraskasi qanaqa buni? Krilo kapot. Yurganichi? O'tmagan. Просто ашизитлиб. Yurgani 316 ming. 316 ming yurgan. Xo'p, motor korobka bosilganiga endi 20 ming bo'ldi. 20 ming yurdi motor korobka bosilgandan beri. Yangi motor korobka. Narxi necha pul so'rayapsiz? 8 ming. Kami bor-a? Bozor necha pul beryapti? 73 berdi variant. 73 ga variantga bermadingiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Naqdcha bo'lsa bera olasiz. Nomeringizni ayting. 99. 99. 500 0400. 500 0400. Necha? 500 04 00 raqamiga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olaverasizlar. Savdoingiz bo'lsin. Kia K5 ning yangicha yangilangan versiyasi e'tibor berasizlar. Yana qayerda ko'rgansizlar? O'zbekistonda mana sanoqli bu mashina, qo'l bilan sanaydigan holatda xolos. Hali bu mashina O'zbekistonga ofitsialni kirib kelgani yo'q, lekin Koreyada uje 2024-yilda mana shu yangilangan mordada, yangilangan abisovkada chiqish boshlandi. Bu mashina ham e'tibor bersanglar, umuman o'zgartirilgan. O'zi aslida 2022-yil ishlab chiqarilgan Kia K5, o'sha yangilangan oblisovka, yangilangan modda taqilgan holda qo'yilgan. Xo'p, shuni hozir yengil ko'rib tanishib o'tamiz. Diskalarga ham e'tibor beringlar. Xo'p, qiziqarli yangi holatda mashina. Buni minib yursangiz, hali O'zbekistonda eng qizig'i hali sotuvda yo'q O'zbekistonda. Egalari o'zlari qildirishgan ekan.
Salonlarni ko'rib baho berasizlar mashinaga. Xo'p, 65 ming 56 km yurgan, avtomat 360 kamera, yuqorida panoramli lyuklari, mana e'tibor berasizlar. Qora yo'llari. Orqalari ham qizishini bilasizlar, orqadan ko'rinishi va orqa stoplariga ham e'tibor bersangizlar, umuman o'zgartirilgan mashina. Aka buni faqat shu oldi orqasi o'zgartirilgan xolos. Ichkarilari radnoy qolganmi ham yo'qmi? Faqat ana shu oldi orqasi o'zgartirilgan. Aha. Narxini necha pul deyapsiz mashina? 32 ming deyapsiz kamida. 32 ming dollar so'ralishi, kelishiladigan joyi bor. Bor. Sir bo'lmasa mana ko'pchilik qiziqyapti mashinangizga, necha pul so'rashyapti, necha pul bermayapsiz, necha pul 3500 ga kirdi bermadi. 3500 so'radi, bermadingiz. Rikson qo'shib borasa berib yuborasiz xolos. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 93-lik 789-99-41 ga telefon qilib o'zingizdan to'liq ma'lumotini olishadi. Xo'p, aka buni kraskasi qanaqa edi? Kraskasi bitta. Krilo. Bitta krilosida bor, shopir tomonda qolgan joylari toza. Bitta ma'lumotda yana bu narsa hali O'zbekistonda sotuvda yo'q. Buni siz qanaqa qilib olib keltirib qo'ydirdingiz, anaqami? Bir oy kutdi, qatta berishdi. Zakaz qildingiz, bir oy ichida olib kelib berishdi i qo'ydirdingiz. Bu faqat stoplar mana nimalar ham o'zgarib ketgan menda anavi. Stop bufer diska oldi. Bufer fara. Va krilolarga, kaputlarga radnoy qolgan, u tegilmaydi. Birga bir chiqaradi. Almashgan. Almashgan kaputi ham. Demak, radnoy mana shu yangi mordaniki qo'yilgan shunaqaniki. Tushunarli. Sir bo'lmasa, mechburga olib keltirib, mechburga qo'ydirganingiz ham aytib olasizmi, qiziqishga? 4,5 ming ketdi. 4,5 ming ketdi. Demak, mana shu ham yo'g'i soz yurib turgan 22-yil Kia K5 ni yangilangan 24 versiya qilish uchun 4,5 ming dollar pul ketdi. Hoy. Ma'lumot unda aytib qo'ydik, bittadan like bosib, meni ham bog'lab qo'yasizlar. Navbatdagi mashina Kia K8. Aka, buni yili probegi qanaqa? 23-27 ming yurgan. 23-27 ming yurgan. E'tibor bersanglar, mana shu Kia K5 da yangicha versiyasi o'xshash ekan, bir-biriga o'xshashli jihatlari bor mana ko'rinishdan. Xo'p, aka, buni kraskasini toza deyapsiz-da, kamchilik yo'q, haydashga tayyor. Tayyor. Narxi necha pul, yaqin qilib aytsangiz? 43 ming deyapsiz. 43 ming aytilishi, kelishiladigan joyi bor. Telefon raqamingizni qaytarib qo'ying. 93-lik 789-99-41. Xo'p, demak. Aha. Xo'p, balonlarga e'tibor bersanglar, yaxshi holatda undoq mashinani tashqarisidan aylantirib ko'rsatib qo'yamiz. Agar ma'qul kelib qolsa, nomerlarini aytib o'ting, telefon qilib bog'lanasiz. Oldan ko'rinishi Kia K8. E'tibor bersanglar, mashina umuman bir seriyozli boshlaydi, seriyozli ko'rinishda. 360 kamera deysizmi, panorama deysizmi, xullas bu mashinani funksiyalarini to'g'risi sanab, sizlarning vaqtingizni olmoqchi emasman. 27411 km turgan, 360 kameralari, xo'p, Prexon nimalari, bu yoqda slipoy zonalari bor, bilasizlar. Mana bu yoqlar, e'tibor bersanglar, orqada ham barlarga e'tibor beringlar, orqadagi. Umuman bu mashinaning komforti haqiqatda puliga yarasha. Demak, narxlarini, nomerlarini aytib o'tdik. Mana shu mashinalar sizlarni qiziqtiradigan bo'lsa, bemalol video davomida aytilgan telefon raqamlariga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Hyundai Elantra mashinasi. Rangi ham neobichniy, bir boshqacha svetda. Xullas, mana shu mashina 21-yil ishlab chiqarilgan, 166 ming probeg ekan. Kraskasi qayerlarda aka? Orqa bagajida. Bitta orqa bagajida bir qari joyda, qolgan joylar tozami? Xo'p, balonlar yaxshi, vosenisga qo'yilgan. Nima qilingan? Sarapinasi bor, sapacholi. Ha, miyatina deydi, brektovka deydi, mana shunaqa joyi bor ekan. Xo'p, salonlarni ko'rib baho berasizlar. Xo'p, bitta ko'rsatib beraylik. Xo'p, material nechi? Salonlar 166 ming km turgan, monitorchasi. Xo'p, aka, bu qaysi pozitsiyasi? 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya, lyuksus pozitsiyasi. Oxirgi pozitsiyasida panorama lyuklari bo'ladi, buni bilsanglar. Tayyor propan qo'yilgan. Bu 1.6-ligimi yo 2 litrligimi? 1.6-lik. 1.6 avionli motorda 4-chi paketli propan gaz qo'yilgan mashinaga. E'tibor bersanglar, mana bu yoqlar. 48 litrli propan tableti qo'yilgan. Aka, 1.6 motorida 48 ta propanga necha kilometr yuradi mashina? Shaharda 470 yuryapti, danniga 650 yuryapti. E, danniga 600 yur beradi. 650. 650. Shaharicha 470. 470 yuryapti. Xo'p, narxi necha bo'lib turadi mashinaning aka?
16.5 ming. 16.5 kelishiladigan joyi bor. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 88 093 43 43 telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotini olishadi. Savdolar bersin. Qayerda mashinasi bu? Jalaqidovda. Kommentariyada Malibu 2 ko'rib qolsangiz chiqaring deganlar, yana bitta Malibu 2 ko'ringlarchi. Bundan oldin ham bir nechta Malibu 2lar ko'rsatgandim. Navbatdagi ko'rib turgan mashinalar ham qiziqarli holatda ekan. 2020-yil ishlab chiqarilgan 25 ming probelik Malibu 2 mashinasi. Xo'p, rangi jemchuk, muzrang ekan. Balonlari yaxshi holatda. Salonlari ham hozir yengil ko'rib tanishib o'tamiz. Bu mashina 1.5 litrlik turbina dvigatelli motorda. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar. 25223 km urgan Malibu 2 mashinasi. Yuqorida panoramali lyuklari. Materialni chexol, materialni obshipka bo'ladi, 1.5 turbolar. Xo'p, kraskalari qanaqa ekan buni? To'g'ri. Ko'ringlar salonlarini. Xo'p, mana. Aka, egasini aytishim, mana mana salonlar hamma zavod ekan. Ha, bular bular sizlar tomonidan olib qo'yilmagan o'sha radnoy salafani. Aka, kraskasini toza deymiz, ha? Toza. Kamchilik yo'q mashinada. Haydashga tayyor, balonlarni ham ko'rib o'zingizlar baho berasizlar. Xo'p. Orqadan ko'rinishi. Xo'p, aka, buni narxini yag'in deb necha pul aytamiz? Narxini aka 21.5 ming deyapmiz. Agar sizni kanalingizdan chiqishadigan bo'lsa, kelishtirib beramiz, so'rashadi. Demak, 21.5 ming dollar so'ralyapti. Telefon qilsanglar yana yana savdolashib kelishadigan joyi bor. Bamperidan ham kirasiz. Toza ideal holat. Ushbu 1 yil kundovoy tonirovkalari, yumshoq balonlari bor. Probega ham aytib turibdi, 25 ming qilib qo'yilgan, qarang. 25 ming yurgan mashina unaqa urinib ketmaydi. E'tibor bersangiz, tosh bosh tekkan joyi ham yo'q, buxurlarida ham itaynirovka tortib ruxsatlari olingan, to'rtta yangi balon qo'yilgan mashinaga. Primer stop, river nimalar, o'qilitlar, rezorlari. Bog'lanishni nomeringizni bering. 91 kodi bilan 483 0220. 0220 raqamlariga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotini olasizlar. Bugun Andijon mashina bozoridan mana shu ko'rib turgan 2013-yil ishlab chiqarilgan Captiva mashinalarga gapni ochig'i 10 ming naqdga, naqd shotga sanashga 10 mingga berilmayapti. Egalar 11 ming so'rayapti. Demak, 10 mingga qo'shib so'rasin, 11 mingdan ozroq o'tib beramiz, kelishtirib arzonroq qilib beramiz. Real ishki bozorlar bo'ladigan bo'lsa deb aytib o'tyapti. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu ko'rib turgan mashinalar faqatgina mana shu krilosi, mana shu ko'rinib turgan joyida kraskasi bor ekan, bilinib turibdi. Qolgan joylari radnoy deyilyapti. 200 mingdan oshiroq yurgan, to'rtta yangi balon qo'yilgan, balonlar yaxshi holatda, e'tibor bersanglar, yumshoq balon va salonlarini ham o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Bu mashina egalaridan ekan, o'zlari haydagan egalaridan ekan. Betangaz qo'yilgan. Probegini to'shingiz qancha bo'lgan? 225 ming km turgan mashina. 2013-yil ishlab chiqarilgan Captiva 3 ni haqiqiy o'zini 3 holatida turibdi. Unaqa to'r boshqa qilib o'zgartirilmagan, ham yo'q. Captiva 3 holatda turibdi. Orqada mana 2 ta 65 talik temir gazlari. Mana shu mashinaning egalari pul срочный zarur, naqd puli bor odamga kelishtirib arzonroq qilib beramiz deb aytib o'tyapti. Mabodo mana shu mashina sizlarga ma'qul kelib qoladigan bo'lsa, egalari nomerlari 91 97-lik 338 00 57 raqamlariga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotini olaverasizlar. 11 ming so'rashyapti. Telefon qilsa o'tib chiroyli qilib kamaytirib beramiz deyapti. Aloqaga chiqa olasizlar.